parolga e'tibor berib teringlar. Sonda hammasi, harflar hammasi lotincha. قلت سألت أين توقفنا؟ هل قرأنا في درس الماضي أهمية تمييز التراكيب؟ وكان درسنا موقديك؟ وزاد ماذا قرأنا في درس الماضي؟ وزاد سيزي اجتماع مانكو Ozoda. Dilnoza opa gapiring. Alo, assalomu alaykum. Ustoz. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Alo. Sizni eshitdim. Komola, endi siz gapiring. Komola. Mahbuba gapiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ozoda gapiring. Ozoda. Ozoda telefondan kirdingizmi, nimadan kirdingiz? Mikrofoningizni o'chirib yoqing, ishlash kerak. Mikrofoningiz ishlamayapti sizi. Indaki mushkila bi sovt. Obo. Komola, Ozoda chiqib ketdinglar. Va Dilnoza opa, sizni ham ovozingizni eshitmayapmanmi? Nima unaqa bo'ldi? Qani men bitta ko'richi. Oz. Yo'q, lekin men internetim yaxshi hozir anaqasi. Yomon emas. Men unda masalani eshitmayapman. Gapiringlarchi. Alo, ustoz. Ozoda, siz endi eshitildingiz. Mahbuba? Men boshqa yerdan kirdim-da, o'shanga. Mahbuba? Mahbuba. Xo'p, xo'sh o'tdimi? Dilnoza opa? Sizni eshitmayapman, Dilnoza opa. Nega eshitilmayapti? Bilmayman. Nimadan kirdingiz? Kompyuterdanmi, telefondanmi? Chiqib, telefon bo'lsa o'chirib yoqib qaytadan kirib ko'ring, Dilnoza opa. Sizni eshitmayapman lekin. Yo, shu Zoomga nimadan kirdingiz to'g'rimi, apandi? Hop, hozir kim voy faqat Mahbuba bilan Ozoda qopti. Kelinglar gapiringlar, hachab sizlar eshitilyapsizlar, o'qiramiz. Alo. Siz eshitilyapsiz. Men eshitmayman. Aha, bo'pti. Bo'ldi.
نحن قرأنا في درس الماضي أز دقيقة واحدة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نحن قرأنا في درس الماضي أهمية تمييز التراكيب يعني تراكيب الجمل أهمية تمييز تراكيب الجمل قبلن تركيبنا فرق لشنين مخم لجنو قياني ديك بزا تغرما صحيح؟ أنت قلت محبوبة أنك لم تفهمي هذا الموضوع محبوبة مفزونة أنت تشمد قينك يعني بياز بسيس تليجرام ده انظري موضوع هذا موضوع هذا الدرس بسيط جدا عدي مثلا سوز ده جاب بيتش ده كلا ديان سوز لنا بس مثلا قوشم چلا مكتب باردم دميمز كتور مكتب جا باردم دميمز دورم مكتب نين باردم دميمز كتورم یکی مکتب دان باردم دمیم استورموز بیتلد. ز اوشه قوشم چلانه مقلمز حرف لبلن یازمز. عرب دلو نقمز. اوشه قوشم چلانه سوزلانه آخر دیگه فتخه کسره دومه لبلدرده. قیس سوز آخر سفتخه لی بولش کری. قیس سوز لی آخر سکسره لی بولش کری. قیس سوز لی آخر سدومه لی بولش کری. آن اوش اورن لرنه بلش نیم مخم لگه دوست. چند دیزمه محبوبه؟ چندم. مثلاً من تمن علیون شجاعون علی شجاعت لی علی نیم شجاعت لی دمیم سکوت دارم. خود ماشه از بیتل ده علی نیم شجاعت لی دیشی زرب تل ده علی ین شجاعون دوست که مولسته. لیکن علی یون قلش مسکری هم از بزه علی یون قلش مسکری شو حق دیگه پروت چون دیزمه؟ خب یوک دو بیاز زومگه نمدن کردیز دو اما یوک آواز آچک خب تلفون مو یا کامپیوتر مو اگر تلفون بوسه چقیب تلفون نو چر بیاقیب یا نقایتیب کرش گیره وبدأ قطر رمز طيب وواجب البيت كانت عندنا التمرين الأسئلة في التمرين السؤال أول ما الأحوال التي يكون بها تغير أواخر الكلمات المعربة ما هي الأحوال التي يكون بها تغير أواخر الكلمات المعربة ما هي الأحوال؟ مثلا الكلمات معربة في أي أحوال تكون معرب سوز لآخر سوز جردين سوز لا قناقة خالت لدبولر هذا السؤال لكي وزادة حرف الخالت بالعربية الأحوال التي تكون بها الكلمات المعربة مختلفة هذه هي إجابتك بس زيد كان جواب ولكن هذا الجواب ليس كامل هو مجمل ليس بسيط وأنا قا تولغ ماستي مجمل بقال ده
Qaysi holatlarda bo'lar ekan? Harakatlar haqida gap ketdi. So'zni holatini oxirsiz harakat bildiradi-ku arab tilida. Faqat fatha kasra domma emas-da uni i'rob degan nomi qanaqa nomlanadi? Al-ahwal allati takunu biha al-kalimatu al-mu'raba al-raf al-nasb al-jar wal-jazm. هذه هي كانت الإجابة لهذا السؤال في التمرين. شنو قد جواب يوصلك رجعت؟ هل كتبت الإجابة في الدفتر أزودة؟ لا. إذن أنت لم تفعلي واجب البيت. بوظيفة قم بسذدي مي. مارت بقول بلا دقيقة. Tushunmadingizmi? Ha, ittizu bilaman. Yo, sekin ittizda mart bo'lib la deb aytdim. Hazillashaman. Xo'p. Siz ham tushunmadingizmi? Shuningcha o'qimadingizmi? Men savoliga uncha tushunmadim. Ha, nimandan so'ramadingiz? Men borman-ku. Xudoga shukr. Hali ham o'lganim yotsam-da endi-da. Ne so'ramadingiz? So'raylar deb aytaman, so'ramaysizlar, to'g'ri qildim. Darsga kelgandan keyin tushunmadim deysizlar, sizlar uchun foydaliku. Hozir Mahbuba siz nima deb yozdingiz? Maza katabti fil ijoba li hadha su'al fi daftar. Maza katabti Mahbuba? Mahbuba. Men anaqani yozdim. Hozir nasb, raf, nasb, jar, jazm dedingiz-ku? Ana marfu mansublarni yozib qo'yibman. U o'sha so'zlar marfu mansub bo'ladi, abu o'sha holatlarni. Halatul i'robi hiya arba'atun. Raf, nasb, jar, jazm. Hazikil arba'a tusamma halatul i'rob. Ana o'shalar ular holatlar. Shu holatga tushgan so'zlar marfu, mansub, u so'zlar uje, u so'z. Tushundingizmi, sizdan holatlarni so'rayapti. Fahimtil farqa baynal halat wal baynal masalan raf'i wal marfu. Raf bilan marfuni farqini tushundingizmi? Aha. Ozoda tushundingizmi? Tushundim. Dilnoza aka. Yo, men tushunmadim. Xo'p, halatul i'rob degani i'rob holatlari, o'sha so'zlar hosil bo'ladi, o'sha so'zlar tushadigan joy, как бы o'rin degandek. Masalan, jamiyatda har xil odamlarning o'zini o'rni bor. Mana ustoz, doktor, o'quvchi, bemor, mana shunaqa. Birining o'rniga ikkinchi tusha olmaydi, o'qituvchining o'rniga o'quvchi tusha olmaydi, doktor o'rniga bemor tusha olmaydi. Bular o'rinlar. A shu o'rinda o'tiradigan odamlar, ular o'zbek tilida to'g'ri doktor, o'qituvchi deb ataluvradi, lekin arab tilida shu joyga tushgan so'z, masalan, birinchi raf o'rni. Masalan, raf o'rnida tushgan so'z arab tilida arabski shriftda yoz bo'lmaydi. Shuncha arabcha so'zlarni ham lotincha yozaman. A shu bu raf o'rnida shu tikka kelib shu raf o'rnida tushgan so'z masalan men Aliyun shujaun u marfu de. Ana o'sha Aliyun so'zini raf deya olmaysiz. Uni marfu deysiz. Bu joy raf joyi, lekin shu tikka kelib tushgan so'z marfu bo'ladi. So'z marfu bo'ladi. Raf bu joy. Raf. Nasb. Jar. Jazm. Bular joy, joy nomi. O'rinning nomlari. Bular hammasi joy nomlari, o'sha mana shu o'rinning nomlari. Shu tikka tushgan so'zlar
mashu joyga tushgan so'zlar u so'z bo'ladi-da, marfu, mansub, majrur, majzum u so'z bo'ladi. Joy emas. So'z marfu, majzum, mansub, majrur deb atalishi mumkin. Tushundingizmi? Mansub, majrur, majzum bo'lishi qo'shimchasi bor bo'lishi. Hech qanaqa qo'shimcha bo'lmasligi marfu bo'ladi so'zlar. Qo'shimchasi turgan so'zlar marfu. O'zi masalan marfu degan nima degani men hozir. Tak. Anaqa bor edi. Mantiqda. Marfu degani rof o'rnida turgan. Shunaqami? Shunaqa degan. Marfu degani marfu degani bu raflangan degani. Ya'ni oxirsi dommalangan. O'zbek tilida anaqa yo'q bo'ladi. Ha? O'zbek tilida talqovaniyasi yo'q buni. Oxirsi dommalangan degani. Oxirsi dommalangan so'z bo'ladi. Raf bu bosh kelish. Domma deb tushunsangiz bo'ladi rafni. Chunki o'zbek tilida bosh kelishik, ya'ni hech qanaqa qo'shimchasi yo'q degan. Qanaqa qo'shimchasi yo'q bo'lganda domma turadi so'z oxirsida. Morab bo'lsa, mabni bo'lmasa. Xuddi shunaqa masalan, nasb. Nasb degani so'z oxirsidagi u fathani nomi nasb. Mansub degani fathalangan so'z oxirsi fathalangan degan. Fathalangan. So'zning oxirsi fathalangan degani. Yoki oxirsi fathalangan so'z degani. Shunaqa. I mantiqda oxirisi tez pechat qilganim uchun hozir mashinani o'chirsam. Hammasi o'chib ketadi, bildim o'z shunaqa bo'lsin. Oxir sifat qalangan deganda, xullas aytmoqchi bo'lgan narsam shuki, raf bu joy, a marfu bu so'z. Mashhur xullas so'z degan gap, so'z degan anaqa termin bo'ladi. Oxirsida so'z. Mansubam oxirsi fathalangan nima ekan? So'z ekan. Prosta harakat o'zgaryapti, lekin hammasi bular men bilan marfu, mansub, majrur, majzum bular so'z. Araf, nasb, jazm, jar bu joy. Oxirsi dommali bo'ladigan joy nomi, oxirsi fatha bo'ladigan so'zi, o'sha o'rni shunaqa nasb deb nomlanadi. Nasb o'rni deb ataladi. Bular o'rin, a bular so'z. Sual sani laki ustaza Dilnoza. Mal iqroi. Mal ahvalu ahvalu allati takunu minha fil fi'li wa mal allati takunu minha fil ismi. Naam. Ayatu halati al-i'rabi تكون في الأفعال وأية الحالات تكون في الأسماء
Qaysi holatda fe'l deb bo'ladi va qaysi holat ism deb bo'ladi? Fe'l fe'li takunu marfu'an aw mansuban aw raf nasb. Ay. Xo'p. Fe'l fe'li takunu fil raf nasb va jazm. Jazmiy bo'ladi. Jazm, ahsanti, sahih. Jazm bo'ladi. Jazmiy bo'ladi. Jazm. Fil ismi takunu raf aw nasb aw jar. Sahih. Mahbuba. Laki su'al salis laki. اقرأي سؤال ثالث. هل رفع المعربي او نسبه معربي او نسبه او جره او جزمه يكون بمجرد الاختيار وكيفما يشاء المتكلم؟ ترجمي سؤال. Rofning irobi deyaptimi? Mu'robning rofini. Rofning rofi yoki nasb yoki jar yoki jazm. Mujarrodi nima degani? Salom. Mahbuba, tarjimasini boshqatdan ayting. Rofning irobi deyaptimi? Raful mu'robi, mu'rob, ya'ni oxir so'zgaruvchan so'zning raf bo'lishi yoki o'sha so'zning nasb yoki jar yoki jazm bo'lishi yakunu bi mujarradil ixtiyori. Mujarrad faqatgina degani. Ixtiyor xohish. Yakununi bilsangiz kerak. Oxirisida. Yakunu ya oxirisi deganimi? Yakunu so'zi. Bo'ladi. Bo'ladi, hal bor mantiqki. Bo'ladi, de mantiq yana boshida. Savol bor. Bo'ladi. Nima deb o'yladi? Bo'ladimi? Ha. Bo'ladi. Va yana davomi bor. Va kayfa ma yasha'ul mutakallim. Yasha'u xohlaydi, ya'ni yuriydi. Mutakallim gapiruvchi. Kayfa ma qanday degani? Voy. Nima Kanada deb yozilgan. Xullas, mana qanday. Xo'p. Ancha bo'lganda endi pechat qilmaganimga. Diplom ishi yozgan paytlarimda pechat qilgan edim kompyuterda. Xo'p. Tushundingizmi, Mahbuba? Savolni yo men to'liq qilib o'zingiz aytasizmi yo men aytayim? O'zingiz to'qaling. Qarang mana. Mu'rob so'zlar oxirsi o'zgaradigan so'zlar bor-ku, fatha kasra domma bo'lib o'zgaradi oxirgi harakat. O'shunaqa. Mu'rob deganda bo'ldi endi nima edi deb o'tirmanglar, mu'rob ham mabnini ham uni tushunishingiz kerak. O'zbekcha aytib bo'lmaydi, uni o'zgaruvchan degan. Prosta vaqt ketadi, to'g'risi chalkashtiradi. Mu'rob bor, mabni bor. Mabni so'zlar o'zgarmaydigan so'zlar-ku. O'sha mu'rob so'zlarni raf, nasb, jar, jazm bo'lishi xohish bilangina bo'ladimi faqat yoki gapiruvchini gapiruvchi qanaqa xohlasa, qanday xohlasa shunday ixtiyor o'sha xohishni o'zi bilangina bo'ladimi deyapti. Siz qanaqa xohlasangiz shunaqa qilishingiz mumkinmi oxirgi harakatda arab tilida? Dehqoncha qilib aytganda shu. Ha? Bu voy mumkinmi?
o'zingiz xohlagan oxirgi harakati o'zingiz xohlagandek qo'yishingiz, masalan, kitobu Muhammadin, Muhammadning kitobi so'zida. Kitobu Muhammaddan yoki kitobin Muhammadu qilishingiz mumkinmi? Xohlagandek qilishingiz mumkinmi? Yo'q, misol uchun gapirayotganda shuni siz qo'yasiz-ku? Biz qo'yamiz, lekin biz nimaga asoslanib qo'yamiz? O'zimizcha qo'yaveramizmi xohlagandek? Qoida qo'yiladi. Ha, sizning xohishingizga bog'liqmi yo qoidagami? Yo qoidaga. Ha, siz xohlagandek, xohlaganingizdek qo'yishingiz mumkinmi deyapti. Yo'q. Qanaqa xohlasa, faqat xohishi o'ziga bog'liqmi, faqat xohishi o'zi bilan siz ixtiyoringizga bog'liqmi deyapti. Yo'q deysiz. Yo'q deb aytdi. La. Xo'p, la deb u yog'i raful kalimatil mu'rabati va nasbuha va jarruha va jazmuha takunu qoidalar bilan takunu bil qawaid. Tushundingizmi Mahbuba? Tushundim. Qoidalarga suyanilgan holatda oxirsini qilasiz. O'shaning uchun nahv kerak. Keyingi savol Ozoda. Mal ladzi yatarakkabu ala rafi? Yo, laysa yatarakkabu, yatarattabu. Yatarattabu ala rafi fi mawdi'i nasbi aw an-nasbi fi mawdi'i rafi. Masalan. Yatarattabu nima degani? Tartiblaydi. Nima narsa u rafni nasb o'rnida yoki nasbni raf o'rnida tartibga soladigan? Nima narsa? Oyi. Nima narsa u? Qarang, raf nasb o'rniga tushib qolsa, uni tartibli degan degani nasb bo'la olmaydi-ku, raf qilish kerak. U noto'g'ri joyga tushib qolsa, masalan, raf nasb o'rniga tushib qolsa, so'z o'zi marfu bo'lish kerak, lekin mansub bo'lib qoldi. Hozir. Bolalar uyg'onishdi. Xullas, shunaqa bo'lib qolsa, o'shani noto'g'ri o'ringa tushib qolsa, nima tartiblidir, nima? Biz nima o'quvasizlar, o'shani tartiblash uchun nima qilasizlar hozir? Qoidalarmi? Qawaidun nahw aw nahw faqat nahw sizam bo'ladi. Oyi oshxonada. Oshxonada oyiga borgan oyiga. Demak, an-nahw huwa allazi yatarattabu raf'a fi mawdi'i nasb va nasb fi mawdi'i raf. Bisiz. Voz och bering. Oy, baqirma, ayqon. Nahu tartibga soladi bu narsalarni. Aha. O'zsal pasaytiri odamlarga xalaqit beradi. Keyingi bu so'zlarni o'chiramiz, pastga tushamiz. Ikkita dona savol qopti, yaxshi. Ozodidan keyin kim egalaydi? Dilnoza opa. Komola qaytib kirmadi, bechirib Komola, mayli. Har safar mashqda. Demak, unga vohliroq qilish kerakmi Komolaga? Nima shuni etmaydi? 6da Ha, 6da ham dars bor-da, agar xohlasangiz 6 bilan sizlarnikini o'rnini almashtiramiz 7:30 ga ular ko'chirib. Hop, ikkita savol 10 minut ichida o'qib qo'ysak, keyingi mavzuga kakras ana qilamiz. Boshqatdan kirib yangi mavzuni o'qiymiz. Iqro'i ustozi Dilnoza. Hal tujadu qawaidu biha nahtarizu anil wuqu'i il xato'i.
بحيث يكون كلامنا موافق للغة القرآن الشريف وكلام الفصحاء. هل توجد قواعد بها نحترز عن الوقوع في الخطأ؟ نحترز يعني اختيات بولامس. اي بخون يد بوت اختيات بولامس بقر ما ايشتلوت. هل توجد بارما قواعد قواعد لار ولار بلان اختيات بولامس يعني وش حتى قلش ده اختيات بولامس عن الوقوع ديجان واقع بولش تشب قلش ديجان حتى في الخطأ حتى جت تشب قلش قلب قويش تبتنوري لدي لكن وزو وقوع تشب قلش ديجان حتى قويش ده اختيات بولامس قيدلر بارما بحيث يكون كلامنا موافقا للغة القرآن الشريف وكلام الفصحى. أنا فصحت لي أولم لر يعني تغرسوز لديان أولم لنين جاب لر قرآن شريف نين تلقى جابمز تغرك لديان خطا قلشتن بزن ساقلي ديان قيدلر بارما دبسورود. نعم. ما هي القواعد؟ سلاين ده ماش ناخوجة أنا قدم عليه إن شن ترب إين ذكر بجواز لدي شن شوق يعني لو فريدي سلوفي ده. حال ناخوجة كرما يعني دي لباش لان شنار سورجة توتت سلاجة سوز لدو زلادة سوز لدن جاب لا ديتسكي ساتي دو إين ده ناخوجة كرب جواز لدي. ناخو حق ده جاب رد ده خلاص. نعم هي قواعد النحو دي سبولد چون دیزه نحو حق دیتوت نحو سز گپیز قرآن گه موافق توغر گپ گپ ردیگن قلب توغر لیده نحو نبلسیز خطا قمیسی انشاءالله و اوشه فاسخ یعنی که عالم لانه گپی گه موافق گلد. خب خواست که میگه لی؟ انا قنک وزیلیتی لیم عدش بیدتم محبوبه اقرائی محبوبه من لذی ینبغی لنا ان نعرفه للوصول الى الغایتی غا الى الغایتی غایتی مطلوبتی مطلوبتی عبد العزيز شنو يوب من شنو كون كيوت الى الغايه المطلوبه ترجمه محبوبه يان باغي نو اولدن هم يازغم بلشي لك كيري هوب قايسن چونماديز محبوبه ايتين يازورما فرقي مطلوبه نما ديانه طلب قلينغان یان باقی شونده شرط بولاده دیگنه ما؟ یان باقی ها شرط بولاده مطلوبه طلب قلنگن خوش وصول یتشش ما الذي ينبغي لنا أن نعرفه للوصول إلى الغاية المطلوبة؟ خمس نحو حق دیگه داده نحو مخوم لگین چون چیزی چو یعنی بونو جوابیم نحو نمعنی ملذی نما او لنا یعنی ینبغی لنا بزگل شرط بولد ان نعرفه نعرفه نما دیگنه بلش مز شرط بولد للوصولی الى الغایت المطلوب طلب قلنگن قصد قلنگن وشه مقصدمزگی یتش چون نمعنی بلشمز کری بولده اونی هم جوابه شو بایگی جواب
Hozir etdim-ku. Nimani bilsang nima bo'ladi? Dilnozibam. Ha, nafuna. Yambag'i lana deb javob berasiz. Mamnaqa qilib boshlaysiz. Yambag'ini aytasiz. Mallaziz o'zi umuman savol berganda adavatul istifham savol berilayotgan narsani olib tashlasangiz javob kelib chiqadi. Yambag'i lana an na'rifa an-nahva. Faqat oxirsiga nima so'z qo'shar ekansiz? An-na'rifadan keyin an-nahva. Nahvni bilishimiz bizga lozim bo'ladi. Deysiz, tushundingizmi? Men tushundim. Ha, shunaqa javob bo'ladi. Nima qiyin ekanmi savolni? Yo'q. Javob berish anaqaroqdi. O'sha nahvni hali yaxshi bilmaymiz-da. To'g'ri, nahvni yaxshi bilmaysizlar, lekin o'sha o'tgan matnimizda xuddi shunga hammasiga javoblar bor edi o'zi, matnni ichida. To'g'ri. Sizlar biz ham o'sha payt buni o'qiganimizda bilmas edik, lekin o'sha matndan topib javob yozib, keyin ustoz og'zaki so'raganlarda og'zaki javob berardik. O'shanaqa yozaversanglar, keyin oxiri og'iz uji miyelarda ham o'sha javoblar keladigan bo'ladi-da. Ya, o'z ancha tushunib qoldim men bu kitobdan. O'zim. Yo'q, lekin to'rt bitta agar anaqa gapimni, agar xafa bo'lmasanglar bitta gap aytdi. Yo, endi to'g'ri men aytganim uchun shunaqa bo'ldi. Ramaz, lekin o'zingizlar sizlar ham endi saharlidan keyin qiynalasizlarmi dedim-da anaqa Ramazonda to'xtatganimizdan keyin g'alati bo'lib qopsizlar. Boshqalar bilmayman, qanday ta'sir bo'ldi. Oldin rasi tez o'qirdik, rasi anaqa tez o'zingizlar tushunib, ha, mamnaqa deyapti deb uji matnning ichida o'sha javobi bor-da, o'zi oson savollar. O'sha tepada yozilganini yana savol qilib beryapti. Javobi bor tepada. Yo, ustoz bor. Endi ana nima qiyinlashdi ham mavzu. Keyin ichida faqat ana tarjima qilib chiqquncha men bir savolga yetib kelmayman-da, vazifaga yetib kelmadim masalan bugun. Ana ichida yuribman-da hali anaqani hazm qilmayman-da, masalan qoidani o'zi hazm qilish sal qiyinlashdi-da, boshida oson edi chunki tushunardik, boshqa qilardik-da. Masalan hozir raf, ana marfu, ana hozir tushuntirib berdingiz, endi tushunmadim-da. Aytmoqchiman, bosqichma-bosqich sekin-sekin o'tar ekanmiz-da, anaqa so'z tuzilishlarini o'zi ham bitta sal anaqaroqda, murakkabroq ekan. Endi men uchun shunaqa qarang. Xo'p, o'shanga tushunishim sal qiyin bo'ldi. Xo'p, yozuvlar yaxshi ko'rinmayaptimi yo kattalashtiraymanmi bunaqa qilib? Telefon bo'lsa, agar yollamachasi qilsanglar katta bo'ladi. Normalim bo'ldimi, o'qiramizmi? Bismillahir Rohmanir Rohim. Iqro'i unvon ustoz Dilnoza. Nasbul fi'li mudori'i. Nasbul fi'li mudori'i, na'am. Tarjimi. O'tgan zamon emas, mudori hozir kelasi zamon fe'lining nasb bo'lish o'rnini o'rganamiz. Mudori fe'li qachon mansub bo'ladi? Mudori fe'lining nasb bo'lishi, oxir sifat hali bo'lishi, nasb oxir sifat hali bo'lgandan keyin bu mansub deb ataladi. Qiroi al-qoida allati fi murabba. أما الفعل فينصب إذا كان قبله أحد هذه الأحرف